Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga eng qiziqarli yangiliklarni taqdim etamiz. Video sizga yoqadi degan umiddamiz. Siz bizning kanalimizda yangi bo'lsangiz, eng so'nggi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Video sizga yoqqan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Barchasini bajargan bo'lsangiz, biz boshladik. Assalomu alaykum Futbol Time kanalining aziz va ashaddiy muxlislari. An'anaviy tarzda o'tkazilayotgan futbolchini top loyihasining navbatdagi g'olibi ham aniq bo'ldi. Doimgidek ko'plab muxlislarimiz o'zlarining to'g'ri javoblarini izohlarda yozib qoldirishmoqda. Bunday e'tibor uchun, bunday ruhiyat uchun biz aziz obunachilarimizga o'zimizning chuqur minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Ammo sizlarning orangizda birinchilardan bo'lib futbolchini Musurmon Arziyev ismli obunachimiz topib, futbolchini top loyihasining g'olibiga aylandilar. Bu futbolchi Liverpool jamoasi a'zosi Thiago Alcantara edi. Barcha obunachilarimizga ishtiroklari uchun tashakkurlar aytib qolamiz. Musurmonni esa yana bir bor g'oliblik bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Futbolchini top loyihasi esa davom etadi. Bu futbolchi Chelsea jamoasi a'zosi. Bu futbolchini birinchi topgan obunachimizni esa keyingi videolarimizda aniqlab olamiz. Agar sizda futbolchi haqida to'g'ri va aniq ma'lumotlar bo'lsa, uni darhol izohlarda birinchilardan bo'lib yozib qoldiring va bizning loyihamizning navbatdagi g'olibiga aylaning. Biz esa hammaga omad tilagan holda davom etamiz. Xavi, Real Madrid qanchalik kuchli ekanini bilamiz. Barcelona bosh murabbiyi Xavi La Liganing 29-turdan o'rin olgan Realga qarshi o'yindan oldingi fikrlar bilan o'rtoqlashdi. Bu biz uchun zo'r bo'ladimi yoki yo'qmi bilmayman, lekin bu ajoyib o'yin bo'ladi. Biz Bernabeu'da o'ynash qanchalik qiyinligini va Real Madrid qanchalik kuchli ekanini bilamiz. Barsa oxirgacha kurashadi. Galatasaray'ga qarshi o'yin ham muhim edi. Bu Yevropa kubigida uzoqqa borishni xohlaymiz. Kechagi g'alabadan juda xursandmiz. Biz Real bilan o'yinga yaxshi formada keldik. Lekin bu hech narsani anglatmaydi. Bu biz uchun juda qiyin o'yin bo'ladi, deydi Xavi Marca nashriga bergan intervyusida. El Clasico Bale uchun katta xayrlashuv o'yini bo'lishi kutilmoqda. Ispaniya ommaviy axborot vositalari Carlo Ancelotti'ning Barcelona'ga qarshi bahsda hujumchi tanlashda qiyinchilikka uchrayotgani haqida yozmoqda. Taxminlarga ko'ra murabbiy Benzemani xavf ostiga qo'ymaslik uchun Gareth Bale'ni asosiy tarkibga qo'yadi. Shu bilan birga Uelslik ham fransuz bilan tandem hosil qilishi mumkin. Bu Uelslik futbolchi uchun Real Madriddagi o'ziga xos xayrlashuv o'yini bo'lishi kutilmoqda. Barcelona Lukaku'ni o'z safiga qo'shib olishi mumkin. Chelsea hujumchisi Romelu Lukaku Barcelona'ga o'tishi mumkin. Ko'kan oranglilar Erling Haaland'ni qo'lga kirita olmasa, Lukaku variantga murojaat qiladi. Hozir Romelu Chelsea'da qiyin davrni boshdan kechirmoqda. Belgiyalik hujumchi joriy mavsumda 32 o'yin o'tkazib, 11 gol urdi. Lukaku'ning narxi 100 million yevro atrofida bo'lib turibdi. Ferguson Ronaldo va Messi'ni taqqosladi. Leo faqat Barsada zo'r o'yin ko'rsata oladi. MU ning afsonaviy sobiq bosh murabbiyi Sir Alex Ferguson Cristiano Ronaldo va Lionel Messi'ni solishtirdi. Aytishicha Ronaldo universallik borasida Messi'dan ustun. Ronaldo Milou Keper yoki boshqa kuchsiz jamoalar safida ham 3 gol urishi mumkin. U hamma joyda gol urish uchun borini beradi. Biroq Messi'ning bunday qila olishini tasavvur qila olmayman. Shaxsan menga u ko'proq ko'k anoranglilar libosida gol nishonlayotgani bilan esda qolgan. Menimcha Leo faqat Barsada zo'r o'yin ko'rsata oladi. Uni Kataloniyada ajratish Messi'ni futboldan quvish demakdir, dedi shotlandiyalik afsonaviy murabbiy. Messi'ni Barsaga qaytarish bo'yicha ish boshlandi. U Barsada o'ynashi kerak. Paris Saint-Germain hujumchisi Lionel Messi Barcelona'ga qaytishi mumkin deb xabar tarqatmoqda jurnalist Adrian Greni. Manbaning ta'kidlashicha, Lionelning otasi Kataloniya klubi mutasaddilari bilan bog'lanib, o'g'lining jamoaga qaytishini muhokama qilgan. Messi Barcelona tizimida 21 yil davomida faoliyat ko'rsatdi. U klublar miqyosidagi barcha sovrinlarni kataloniyaliklar safida qo'lga kiritgan. Bu jamoadagi o'yinlari orqali eng ko'p 7 marta oltin to'p sohibi bo'ldi. Lionel Messi moliyaviy fair play tufayli o'tgan yozda qadrdon jamoasini tark etishga to'g'ri keldi. Kataloniyaliklar hamon uning o'rnini munosib tarzda bosadigan o'yinchi topa olgani yo'q. O'z navbatida Messining ham PSG'dagi o'yini Barselonadagi kabi sermahsul bo'layotgani yo'q. U joriy mavsumda barcha turnirlarda 26 marotaba maydonga tushib, 7 gol urdi va 11 ta assist qayd etdi.
Tuchel Manchester'da iş boshlashi mumkin. Britaniya matbuoti xabarga ko'ra, Thomas Tuchel Manchester United bosh murabbiy lavozimiga ustuvor nomzodga aylanadi. U reytingda Mauricio Pochettino'dan ham yuqoriroqqa ko'tarildi. Mutaxassisning transferi yozgacha amalga oshirilishi mumkin. Tuchelning atrofidagi bu vaziyat Chelsea'dagi voqealar rivojiga bog'liq. Jamoa to'g'ridan-to'g'ri bankrotlik tahdidi ostida turibdi. Ibrahimovic Shvetsiya milliy jamoasiga chaqirildi. Milan klubi hujumchisi Zlatan Ibrahimovic Shvetsiya milliy jamoasi murabbiylar shtabidan chaqiruv oldi. 40 yoshli hujumchi Shvetsiyaning Chexiyaga qarshi o'yinida maydonga tushishi mumkin. Avvalroq shvetsiyaliklar bosh murabbiyi Janne Andersen muhim bahslarda Ibrahimovichdan umidi katta ekani haqida gapirgan edi. Ma'lumoti uchun Shvetsiya 24 mart kuni Jahon chempionati 2022 o'tish bahsi yarim finali doirasida o'z maydonida Chexiyaga qarshi saf tortadi. G'olib jamoa Polshaga qarshi bahsda Jahon chempionati 2022 yo'llanmasi uchun kurashadi. Lewandowski sardorligidagi polshaliklar Rossiya FIFA tomonidan chetlatilgach, avtomatik tarzda hal qiluvchi bahsga yo'llanma olgan edi. Eslatib o'tamiz, Zlatan 5 yillik tanaffusdan keyin 2021 yilda Shvetsiya milliy jamoasiga qaytishini e'lon qilgandi. U joriy mavsum A seriyada 17 ta uchrashuvda 8 ta golga mualliflik qilgan. Liverpool jamoasi Dembelega radar qo'ydi. Mundo Deportivo nashri jurnalisti Javier Bosch xabariga ko'ra, Liverpool yozda Barcelona vingeri Usmon Dembeleni sotib olishi mumkin. Boshning aytishicha qizillar bosh murabbiyi Jurgen Klopp fransiyalik futbolchining muxlisi. Dembelening shartnomasi joriy mavsum oxirida yakuniga yetadi. Shu tariqa forward 3 oy ichida erkin agentga aylanadi. Barcelona 2017 yilda Dembeleni Borussia Dortmunddan 140 million euro evaziga sotib olgandi. Dembele Barcelona safida 137 ta o'yinda maydonga tushib, 32 ta gol va 28 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Bu jamoa Shomurodov yordamiga muhtoj, Eldorni boshqa klubda kutishyapti. Shomurodov jamoasini o'zgartirish kerak. Italiya futbolini yoritishga ixtisoslashgan Bon Calcatutti sayti asoschilari va mualliflaridan biri taniqli jurnalist Alessia Semino Italiya chempionatida o'ynayotgan legionerlar haqida bergan intervyusida Eldor Shomurodov haqida ham o'z fikr-mulohazalar bilan o'rtoqlashdi. Bizning kanal Eldor Shomurodov haqidagi qismini e'tiboringizga havola etadi. Siz Eldor Shomurodovga alohida hurmat bilan qaraysiz. U Jenovada yorqin o'yinlar bilan o'zini ko'rsatdi va keyinchalik Mourinho'ning romasiga o'tib ketdi. Siz haqsiz. Men ham Shomurodovga alohida ehtirom va e'tibor bilan munosabat qilaman. Uning faoliyatini muntazam kuzatib boraman. Bu hujumchi hozir Jenovaga juda asqotgan bo'lardi. Klubni tark etgani achinarli bo'ldi. Yangi bosh murabbiy Bleitsin avvalgi mutaxassislar davrida yuzaga kelgan inqirozli vaziyatni qisqa fursatda to'g'irlashga erishdi. Deyarli o'tib bo'lmaydigan himoya tizig'ini shakllantirdi. Biroq hujumda hamon katta muammolar ko'zga tashlanyapti. Jenovaga gollar yetishmayapti va buning ortidan A seriyada jon saqlab qolish uchun zarur bo'lgan kerakli ochkolar ham kelmayapti. Bu holatda Shomurodovga katta ehtiyoj sezilmoqda. Chunki Eldor o'zi gol ura oladigan va eng muhimi jamoaning bosimini kuchaytiradigan foydali futbolchi hisoblanadi. Har holda Jenovada shunday edi. Bu yerda Eldor o'zining haqiqiy o'rnini topgan edi. Shaharga ham moslashgandi. Unga muxlislar ajoyib munosabatda edi. Aslida Jenova tifozilariga qisqa muddatda yoqib qolish juda qiyin. Kamtarin va tarbiyali, mehnatkash va professional bo'lgan Shomurodov bu klubga ideal darajada mos edi. Shomurodovning Romadagi ishlari nega yurishmayapti deb o'ylaysiz? Buni oxirgacha tushunib yetish uchun vaziyatni ichidan bilish va uning o'zi bilan bevosita muloqot qilish kerak. Men Genova ichidagi va atrofdagi hodisalarni yaxshi bilaman, lekin Roma va Rim mening vakolatimdagi hudud emas. Tashqaridan qaraganda Shomurodov Romada o'zini noqulay sezayotgandek ko'rinyapti. Bu ham o'yin nuqtai nazaridan ham insoniylik jihatidan. Bu mening subyektiv fikrim xolos va uni biror kimga bog'lay olmayman. Eldor Genovada o'ynagandan uning ko'zi chaqnar edi. Hozir u menga biroz xomushday ko'rinmoqda. Jenovada Eldorga katta ishonch bildirishardi. Uning o'zi ham jamoa uchun muhim ekanini his qilardi. Ijtimoiy tarmoqlardan ham u Genovada o'zini yaxshi his qilayotganini bilish mumkin edi. Hozir Mourinho uni ayrim vaziyatlardagina o'yinga tushiryapti va bu xafa qilmay qolmaydi. Men Eldorga maydonda tezroq o'ziga ishonchni qaytarishni tilayman, chunki u o'zining mehnatkashligi va professionalligi bilan ko'proq o'ynashga loyiq. Balki hozirgi Roma uning jamoasi emasdir. U o'zini boshqa jamoada ko'rar. Nega shunday bo'lmasligi kerak? Shomurodov doim o'ynashi kerak va men uning faoliyatini maroq bilan kuzatib boraman.
Eldor Shomurodov Italiyadagi debyut mavsumida Jenova safida A seriyada 31 uchrashuvda maydonga tushib, raqiblar darvozasini 8 marotaba ishg'ol qilgan edi. O'tgan yili yozda Romaga ko'chib o'tgan hamyurtimiz Jose Mourinho qo'l ostida asosan zaxiradan maydonga tushmoqda. Eldor Rim klubi safida barcha turnirlarda 4 gol urdi xolos.